Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari, qadrli do'stlar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimiz yangi bo'lsangizlar, har doimgidek obuna tugmachasini bosib qo'yamiz. O'ng tarafda bir dona podpisasini bosib, like bosamiz. Aziz do'stlar, bugungi videomiz nasib bo'lsa, asalari shifosi haqida bo'ladi. Xo'sh, Buxoro viloyat Jondor tumanida asalari shifosi klinikasi ochildi, aziz do'stlar, xabarlaringiz bo'lsa kerak. Bo'lmasa o'shani ma'lumotni yetkazmoq qo'shaytik. O'zi reklamasini qilib o'taman, aziz do'stlar, bemalol kelinglar. Asalari davosi ming dardga davo deyiladi. Eskidan beri, oldindan beri shu nimada ham usulda qo'llab davolanib kelishmoqda. Xo'sh, aziz do'stlar, bemalol kelsangiz, ana shu binomiz Jondor tumanida xo'sh, markazda ochilgan, ana yozib qo'yilgan Asalari shifo medical klinikasi bo'ladi, aziz do'stlar. Uslovilari juda yaxshi. Chetdan kelsangizda ham bemalol har bir kishiga yotoqxonalar sharoitlarda, yotoqxonada xo'sh, komfort, aziz do'stlar, hamma narsa bor, komfort, konditsionerlarigacha, aziz do'stlar, har bir xonasida tualet, dushlarigacha bu bemalol kelib davolanib kelsangizda bo'ladi, aziz do'stlar. Video davomida hozir klientlardan, bemorlardan intervyu olingan, hozir bir boshdan hammasini qo'yib beramiz. O'zingiz guvoh bo'lasiz, aziz do'stlar. Iloji bo'lsa shu videomizni kengroq tarqatib beringlar, bir dona like bosib Telegram gruppalariga tarqatsangizlar. Nur ustiga alo nur bo'laydi. Hammaga rahmat, aziz do'stlar. Sog' bo'lasizlar. Asalari shifo klinikasi sizlarga bemalol xizmatda, aziz do'stlar. Marhamat. Spanlar ko'rsamiz, komfort, aziz do'stlar. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamizni tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Demak, asalari zahrining foydasi. Asalariga chaqtirib davolash qadim zamonlardan buyon qo'llanib kelinayotgan samarasi sinalgan tabobat usullaridan biri. Olimlar asalari zahri yordamida davolash borasida bundan 2000 yil oldin yozilgan manbalarni topishga muvaffaq bo'lishgan. Bu usuldan ilk bor qadimgi Misr, Yunoniston hamda Xitoyda foydalana boshlashgan. Tabiblar asalari zahri yordamida asosan artrit va reumatizm bilan og'rigan bemorlarni davolashgan. Shuningdek, asalari zahri teridagi bitmaydigan yaralarni, varikozni, prostatit va ayollar bepushtligini davolashda yaxshi samara beradi. Asalari zahri bilan davolashni boshlashdan oldin albatta maxsus sinov o'tkazib, organizmda bu mahsulotga allergiya yo'qligini tekshirib ko'rish kerak. Umuman har qanday davo vositasi uchun aniq me'yor va tartiblar ishlab chiqarilgan. Ayniqsa jonivorlar va o'simliklar zahridan foydalanganda uy sharoitida davolanish taqiqlanadi, chunki me'yorga amal qilmagan har qanday ish inson hayotiga xavf tug'dirishi mumkin. Asalariga chaqtirish uchun esa maxsus nuqtalar mavjud. Bilimsizlik, duch kelgan joyni chaqtirish, falajlanish holatlarini keltirib chiqarishi ehtimoli bor. Shuning uchun muolajani faqat mutaxassis bilan o'tkazish talab etiladi. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Avvalambor foizda yurgan insonlar. Men 1972-da tug'ilgan. 50 yoshimda men ana shu shamollash kasalligiga chor bo'lib, umurtqalarim shamollab, harom mag'izlarim, qo'l oyoqlarim ishlamay qolgan insonman. Toshkentda yotdim. Buxoroda yotdim, o'zimni Jondorda yotdim. Men doktorlar tekshirib, qaydi avvalambor shifo Allohdan dedilar. Mana shu meditsinaga ishonib, shular ehtimol shular saqlab qoldi mani hayotimni, lekin bular o'ziga ham ishonmasdan keyin menga aytdiki, Allohdan siz ajot so'rang, 5 kun dam oling deb mani uyga yubordi bular. Mani qo'lim oyog'im ishlamagan insonman. Tildan qolgan insonman. Mani farzandlarim yig'lab, Allohdan so'rab, shuni nima qilgan paytda Xudo menga bir ilhom degan yigitni Alloh tomonidan farishta qilib yubordimi? Shuna uyga keldi. U Andijonda o'qib kelgan yigit ekan bu. Nima qilib sertifikatlari bor ekan. Xo'y, yaxshimisiz? Kelgan paytda eshikdan menga nimadir yuragimga aytibdi, shu bolaga bir ixlos qilqansan deb. Ilhomjon aytdi. Endi men endi bu hayotdan xayrlashayotgan insonman. Mayli bir ko'raylik. Mayli ko'raylik, qani shu og'ridan shifo topsam deb. Men birinchi kurs og'rini olib, Allohga shukr, o'sha oyoqlarimga harakat kelishni boshladi. Til kelishni boshladi. Men
Ana yotgan paytda mana tilam yo'q edi shu paytda. Qo'ylam yo'q edi harakat katetrdan bordim. Manda peshob ham chiqolmasdi. Daj axlotlarim ham chiqmasdi mana. Ana shu ilhomjon mana Allohga aka mana bir sababchi siz Allohdan so'rang. Ana shu og'rini qo'yaman siz bir o'zingiz sinab ko'ring. Lekin men meditsinadan najot kutmagandim. Keyin shu og'ridan najot kutib shunga nima qildim? Allohga shukr. Birinchi kurs olgandan keyin o'zi joyimdan turadigan. İkinci kurs olgandan keyin sekin-sekin ikki qo'limdan o'sib ketaradigan til keldi menga. To'rt kurs olgandan keyin o'zim bemalol turib, hozir yura bilamanman. Allohga shukr yuriyman, lekin belimda qitti bor. Yana bir kurs bor, shuna nasib bo'lsa ilhomjonga aytaman. Alloh deyman, shifo berdi menga, seni qo'ling dard ko'rmasin dedim. Sen menga Alloh yuborgan farishtasan. Sizlardan ko'p sizlardan iltimosim shuki Allohdan hamma narsani so'rasa berar ekan. Bir agar kasallaringizda davo topilmagan, qiynalib turgan bo'lsangiz, hech qanaqa bu nima joyi yo'q buni. Bu tabiiy davolash bu. Hamma tomonlama davolanadi. Masalan, qon tomirlarda sizda davleniya kuch bo'lsa, saqir bo'lsa, raj rakkacha ham davo topadi bu. Ana shu men qon qisilib, davleniya ham tushmaydi mana. Davleniya ham tushadigan bo'ldi. Keyin men so'radim, nima mana davleniya mana aytdim, normal bo'libdi, nima bo'lsam? Aka dedi, bu dedi shu qon tomirlarda bo'lgan shilak tutgan qonlarcha shilaklagacha bo'ladi. Qon spokoyna aylanadi. Sizda hech qanaqa davleniya bo'lmaydi bundan keyin. Nima yoqqa turdim Allohga shukr. Hozir men yaxshiman. O'zingiz nasib bo'lsa yana bir kurs olsam, Allohim shifo bersalar yana bir kurs olsam, bemalol yurib, yana o'z holimga qaytaman. Men ilhomjonda yigitlarni hurmat qilaman. Sizlarni bizaga Alloh yuborgan. Kelinglar, bir kurs olib natijasini ko'ringlar. Bir kursdan o'zi aytib beradi, bir kurs olgandan keyin natijasini aytib beradi o'zi. Mena medo hurmat Buxoro shahar Galatasaray tumanidaman. Do'g'ish ko'raman. Mening qo'l oyoqlarimda, bo'g'inlarda og'riq bor edi. Men ko'p joylarda davolandim, lekin shifo topmadim. O'zim 35 yillik hamshiraman. Pensiyaga chiqqanman hozir, Xudoga shukr. Doktorlarga borsam, ular menga suyak o'sishi deb, suyak yemirilishi deb har xil diagnozlar qo'ydilar. Lekin men bironta joydan shifo topmadim. Keyin men eshitdimki, Buxoro shahar Jondor tumanida Asal Ori shifo medikalida klinikasi ochilganini eshitib, bu yerga keldim. Xudoga shukr. Birinchi kundan men o'zi sezdim. Chunki yuraklarimda og'riq bor edi. Qon bosimim baland edi, 240 edi. Qon bosimim tushdi, Xudoga shukr, yaxshi. Qo'l oyoqlarimda o'sha ikkinchi kundan og'riqni qolganini sezdim, og'rimaydi. Uyqum yaxshi, uyqu yo'q edi umuman. Uxlab bilmas edim og'riqim dastida. Hozir ancha yaxshi, Xudoga shukr. Bir kurs ichini oldim. Asalori bu shifo 100% ekan. Men bunga 100% ishondim, yaxshi ekan. Ukol dori menga foyda qilmadi. Bu tabiiy. Menga yaxshi foyda qildi. Men foydasini sezdim. Sizlarni ham kelishlaringizni tavsiya qilaman. Kelinglar, shifo topasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar, yurtdoshlar. Men Navoiy viloyati Zarafshon shahridan, o'zimni oilam bilan mana shu Jondor tumani Buxoro viloyatida ochilgan Asalori shifo medikal sarkozga keldim. Mana shu 7 kun mobaynida davolandim. Hozir yana kelishimdan maqsad o'zimdagi tanadagi lohasli immunitetini pastligi sabab keldim, eshitib mana shu og'aynlardan. Tabiiy davo haqiqatda davo ekan. 3-chi kundan uni o'zim samarasini bera boshladim. 3-chi kundan oldingi shu hayot tarzim qanaqa bo'lsa, xuddi shunday qaytganday bo'ldi. Ukamiz o'tgan ekan, Ilhomjon ismlari yosh yigit, juda g'ayratchi, ham sharoitlarni qilib beradi qo'lidan kelguncha. Hozircha endi 20 kun bo'lgan ekan ochganiga, qo'lini ishini xayrli qilsin, barakotli qilsin. Mana shu xalqimizni xizmatida charchamasin shu ukamiz. Ota onasiga yillik ishlariga rahmat olib ketadigan mana shu ukamiz. O'zim tirik guvohiman, mana shu 2 kundan keyin u kishini bobolarini olib keldim. Insult oladiga 3-chi kun u kishi ham yurishni boshladilar xonadan. Yonimizdagi palataga turibdi, o'zim borib ko'rdim kecha. Xursand, ranglarga rang kirgan. Rahmat
Mana şu saatlerde kilinle, davulanınla hamas tabiydi. Şimdi bizim badanımız fakat kimyaga o'rganganda, şimdi tabiiyga o'rgatish başka şey ya. Artık kimyanı olamaz, 15-20 kundan keyin yana şu talap kılalımızda şu kimya. O da sigaret çekerken, nos çekerken, olamda taşıyamayan kabul. Biz hem şunu, bu şamurlaşı özgüne bağlı, aslında bize bir şeyin muhtoş dediğimiz için olamaz. Bana bu tabi boruyken, bana şu numaraya rahmet şükranımız geldi. Kelimle şu saat gözüküyor. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Çarif Abdurrasul. 2022 yıl 20 sentyabrda insil kaldı. Şundan bir 8 ay öttü. 8 ay ötkenden gelen İlhamcan, Candar Tuman'da İlhamcan asalar öyle dağlaş klinik elma. Klinika çekildim. Başlığında burkus içeğini aldım. Şunda ben kolumla yoğunca hareket geldi. Ana, onlarım işte oturttu. Acı yaptı yatay. Ana, hazır çapayı almam. İşe çıkıyor bana. Harekette. Bir hafta oldu buna işlemeydi. Bir hafta oldu bunda işlemezdi. Ayva kolları. Hazır kollarından işte oturttu. Allah şifa versin, düzelip gidin ya Mekke. Allah şifa versin, köp tıkatı beni ne yerdir. İlhan Hocam'a eminim, eminim rahmet. Onlar dert görmesin. Ben Murad Vazibo, bana şu hocayım Çorik Abdurrasul bilen Kanalbozor Tuman'dan geldi. Hocayım 8 oydan bir yol, bana şu insul kasanı, onun hareketi yok idi. 8 oydan bir yol kımırlanmasınlar. Keyin Candar tumanidagi mana shu Ilhomjon asalari bilan shifolash klinikasini eshitib shunga keldik va bir hafta lechenya oldilar. Men ham shu kishi olgan davrda men ham lechenya oldim. Mening ham diskrijam bor edi. Oyoqlarim og'rirdi. Allohga behisob shukr, hozir juda ham yaxshi bizlar. Ilhomjondan minnatdormiz. Ming rahmat. Ishlarga omad tilaymiz. Ana hocayınım hareket kılıyaplar, üzümden hiç hayırım uğramayaptı. Rahmat yana bir bu.